Qorotalik chopon ayolning ichkilari soatga qarab ish tutadi. Ruqiyoba esa quyon, baliq, parandalarning ham tilini topgan. Andijonlik Erkinoy adir ustida o'tuv qurgan bo'lsa, Sirdaryolik Sharofa topa dehqonchilikni qoyillatadi. Har birining g'ayrati va shijoati havas qilgidek. Balki shu bois Xoljanopa shaharga qaytishni istamas. Yurtimizda bugun ilk bor xalqaro qishloq ayollari kuni nishonlanmoqda va bugungi dasturimiz aynan ularga bag'ishlanadi. Barcha-barchaga xayrli oqshom, assalomu alaykum, xush kelibsiz. Ibrohim aka, premyeraga tayyorgarlik qanday? Premyeraga tayyorgarlik ketyapti. Endi albatta butun ijodiy guruhimiz hayajonda. Chunki hozirgi olayotgan filmimiz xalqimizning eng suyukli insonlari bo'lgan Hamid Olimjon va Zulfiya xonim haqida. Keling, e'tiborimizni monitorga qaratsak. Qancha sevar eding bag'rim bahorni. O'ri gullarning eding maftuni. Har uyg'ongan kurtak hayot bergan kabi ko'zlaringga surtib o'parding uni. Yodingdami bizlar ilk ko'rishgan choq? Borliq ko'nglimizdek munavvar edi. Men seni hech qachon yo'qotganim yo'q. Doimo yonimda nafas olasan. Ochiq daftaringni qo'zg'otganim yo'q. O'ylayman, kechqurun kelib qolasan. Ayrılık kısmatta bor ekan netay. Lekin sen birla men meni yor desang. Ne uchun olamdan yo'q bo'lib ketay? Meni o'z yoningda doim bor desang. Men hayot ekanman. Hayotsan sen ham. Zulfiya xonimda shu suratga olish ishlari jarayonida, u kishining hayotini o'rganish jarayonida onamdek yaxshi ko'rib qoldim. Nega? U kishining timsolida biz o'zimiz onalarimizni ko'rdik. Men o'zim bolaligimda eslayman, onam ham o'sha atlasdan yoqali atlas tikib, hali soch turmaklarini qilishlari Zulfiya xonim haqiqiy o'zbegona o'zbek ayolini hali bir imijini yaratgan ayol bo'lgan. Ayni kunlarda hujjatli film ustidagi ishlarni yakunladingiz va uning bosh qahramonlari qishloq ayollari, ko'plab opa-singillarimiz bilan suhbatda bo'ldingiz va barchalarini birlashtiruvchi qanday bir jihat e'tiboringizni tortdi? Bag'ri kenglik. Ulardagi matonat, ulardagi haligi judali igna bilan quduq qazigandek bir katta bir mashaqqatli mehnatlarni yaxshi ko'rib qilishayotgani. Bir paytlari barcha muxlislar qalbidan joy olgan qishloqdagi tengdoshim ko'rsatib uning muallifi nima deydi? Bormagan qishloq qolmagan. Albatta. Nechta qishloqlarda bo'lgansiz? 11558 ta. Qadamingiz yetmagan qishloq qolmagan. Mana shu dastur efirga uzatilgan paytda. Syomka jarayonlarida menga qishloqning samimiy insonlarini qalbi birinchi o'rinda muhim turgan. Samimiyat o'ziga tortgan ohangrabodik. Tomoshabinlar hamon eslashardi ko'rsatuv boshlanishini. Hozir ham efir yuzidan. Bu o'sha tabiiy jarayonlar olingan. Hammasi tabiiy jarayonda olingan. Har bitta qishloqni ishonasmi, o'ziga xos milliy urf-odatlari, an'analari, tarixi. Yoshlarimizni mana shu narsaga, vatanga bo'lgan muhabbatini uyg'otish maqsadida. Bugungi mehmonlarimiz turli yo'nalishlarda faoliyat ko'rsatishadi, lekin bari qishloqda istiqomat qiladi va shaharga ko'chishni aslo xohlashmaydi. Xohlashmaydi, istashmaydi. Buning sababini keling, ularning o'zlaridan tinglasak. Nurotalik Oydinoy opa necha yillardan beri ot ustida. Bu shunchaki sayr emas. U haqiqiy chopon, yuzlab uloqlarni o'zi boshqaradi. Bolalikdan chorvachilikka mehri tushganligi bois mana shu kengliklarni hech narsaga alishmaydi. Assalomu alaykum, xush kelibsiz. Xush vaqt bo'ling. Bugungi bayram bilan. Rahmat. Chopon oilasiga kelin bo'lgansiz. Necha yil avval? 25 yil avval. Va kelin bo'lganingizdan so'ng siz ham turmush o'rtog'ingizga yordamlashishga kirishgansiz. Turmush o'rtog'im ham otasini kasbini davom ettirib, mol boqadi, qora ko'l qo'y boqadi. Turmush o'rtog'imni yonboshidan men ham o'zimcha ish boshlagim keldida. Rossiyadan shirkatimiz raisi oq echkilardan olib keluvdi, shundan men ham 600 boshini qabul qilib oldim o'zimga.
tasvirga olish jarayonida sizdan ko'ra ko'proq tasvirchingiz. Albatta, tasvirchim endi opa ajablangan. Ajablandi. Oydin opani otda yurib, butun echkilarni hali suv tomonga, u tomonga tortib bor ekan, men operatorga Ahmadjon yaqinroqdan oling desam, otdan hurkib, Oydin opa aytadi, ot tegmaydi sizga, yaqinroq kelavering deb. Juda bir qiziq holatlar ham bo'ldi, lekin juda bularga tasanno aytib keldim. Bularda qilayotgan mashaqqatli mehnatiga, o'sha cho'llarda men bir Oydin opaga bir og'iz aytdim ham. Keyingi safar kelsam, kelinni ham olib kelaman dedim. Kelinni ham olib kelaman, bir ko'rib sizlarni mana matonatlaringizni ko'rsin. Bor bunga qadar keling, tasvirlarni namoyish etdi. Ha, bo'ladi. Qaytarmoqchi bo'lganmisizmi? Yo'q, qaytarmoqchi bo'lmadim. Hamma qo'llab-quvvatlagan. Hamma ham qo'llab-quvvatladi. Daromad keltirganligi uchunmi? Daromadiga boshida uncha qiziqmadim. Echkilarni yoyilib yurganlarini, bunday sakrab-sakrab o'ynaganlarini ko'rsam qandaydir zavqim oshadi-da. Kun tartibingiz qanday? Ertalab salqin bilan echkilarni o'tlatishga olib chiqamiz. Sal kun qizib boshlagandan suvga olib kelamiz. Men suvga haydab kelmasam ham o'zlari shunchalik aqlli jonivorlar echkilar. O'zlari boshi suvga qarab qaytaveradi. Men suv ichkim kelyapti deganday qilibdi. Oydin opa shu darajada bilar ekanlar, cho'lda o'rtasidagi joyda echki ko'rmadik. Echkilar qayrilsa, soatlariga qarab 15 minutdan keyin suv ichgani kelishadi. 15 minutdan keyin suv ichgani kelishadi, shu yerga keladi. Mana tayyor bu operator bilan tursangiz, mana shu tomondan 15 minutdan keyin hammalari keladi dedi-da. Xuddi hozir bir odam keladi degandek. Ravna 15 minut o'tganda bitta echkini kallasi ko'rinib chiqishni boshladi. Qaradik, o'sha pastiqdan tepaliqqa qarab, bo'lmasam Aydarkul yaqin suv. Lekin echkilar shu darajada hali opam aytgandek aql bilan o'sha alohida ular uchun chiqarib qo'yilgan suv bor ekan. Sharoitlar chiroyli qilingan. Ana o'sha yerga 600 dan ko'p echki kelib, navbat kutib, suv ichgani sekin qaytib, hattoki shu otda yurganlarda ham shu echkilarni suratga olish uchun bu tomondan yurib kelsa yaxshi bo'lardi-da desek, nimadir qildilar, echkilar shu tomonga qarab yurdi. Garchi endi tartib bilan soat 11 da suv ichgani kelgan taqdirda ham barchasiga qarash, parvarish qilish. Qaytgan paytlarim, farzandlarim yordam beradi. Katta o'g'lim vatan himoyasida xizmat qilyapti, ikkinchi o'g'lim o'zimga yordamchi. Agar bir ishga mehr qo'ysangiz, hech narsa qaytara olmaydi. Qishloqning musaffo havosi o'zga, dillarga jarangdor navosi o'zga, ko'zlarni yashnatgan ma'vosi o'zga. Qani shu hayotni o'zi bilolsam. Navbatdagi mehmonlarimiz ham yerga mehr qo'ygan insonlardan, keling ularni taklif etsak. Chetellarga chiqa bo'lmaydi. Ruqiya opa nafaqada bo'lsa-da, tinim bilmaydigan ishbilarmonlardan. Dastlab ishini uzumchilikdan boshlagan. Bugun esa faoliyatini parrandachilikdan quyonchilikkacha, baliqchilikdan chorvachilikkacha kengaytirib, ko'p tarmoqli fermer nomini olgan. Erta tongdan paxta dalalariga traktorda otlanuvchi Sharofat opani nafaqat ham qishloqlari, butun tuman ahli yaxshi taniydi. 35 yildan buyon agronom. U yetishtirgan poliz ekinlarining mazasi tilni yoradi. Assalomu alaykum, xush kelibsiz. Rahmat. Bugungi bayram bilan. Ayniqsa sizning xonadoningizda shodiyona o'zgacha, boisi barcha farzandlaringiz jam bo'lsa, bu uchrashuv to'yga aylanib ketadi. 11 nafar o'g'il-qizlaringiz bor. Uylik, joylik, hammasi xudoga shukr. Hammasi o'qigan, o'qitganman. 30 dan ziyod nayara. Ikkita ayaram bor. Lekin oyoqqa turg'izish o'z-o'zidan bo'lmagan. Ikkita nasi o'g'il uylantirib, bitta qiz chiqargandim. 8 ta uyda qolgandim.
Hozirgacha 68 gektarman mehnat qilib kelamiz. Ana shu yer boqibdi bizani. Prezidentimizga rahmat, ana shu yer berib, mana shuni imkoniyatlar yaratib berdilar, shulardan foydalanib ishlab yuribmiz. Mol sigirlarini ko'rdik. U sog'in sigirlar bor. Sog'in sigirlarni ko'rdik. Boqlaykun nimalar bor. Hali bir filde keladigan sigirlarni ko'rdik. Maqtanib ko'rsatdilarmi? Ha, aylanib ko'rdik. Endi bir kun yetmaydi hamma qilgan mehnatlarini aylanib ko'rishga. Nima sizga kuch-quvvat berardi? Shundan rohatlanaman. Natija bo'lgandan so'ng yanada yangi narsaga qo'l urishingiz kerak. Endi tarmoqlarning foydasi shu bittasidan zarar qilsangiz, ikkita uchtasidan foyda qilasiz. Nasib bo'lsa, meni zavodlar qo'ymoqchiman. Ya'ni investorlar olib kirmoqchiman. Ana o'sha yerdan yaxshi nima eksport narsalar eksport narsalar chiqarmoqchiman. Yoshim deysiz, sizning g'ayratingizga yoshlar ham havas qiladi. 95dan beri eksport biladi mani o'zim olib chiqadilar. Dalaga chetga chiqadi o'zim. Sharofat opa, siz ham qarab turmaysiz. Kerak bo'lsa traktor haydab ketasiz. Tengma-teng o'zim suv tarayman dalada yurib, bir minut daladan bir qadam chiqa olmaymiz. Ishdan charchab kelganingizda gullar sizga? Shu gullarimizga ancha malham bo'ladi. Dam olaman. Bir ekishda shu 50-60 tadan 100 tagacha gullarni ekibda rohatlanamiz. Barchasiga vaqt topa olasiz. Albatta, albatta. O'z-o'zidan bo'lib ketadi. Chunki xonadonimizda halovat bor. Halovat bor joyda hech qanday nimaga o'rin yo'q. Agar aniq reja bo'lsa, maqsad bo'lsa, istalgan joyni gullatib yashnatish mumkin. Imkoniyati bor. Hattoki olis bir chekka hududni ham sergavjum maskanga aylantirish mumkin va navbatdagi mehmonimizning faoliyati ham bunga misol bo'la oladi. Keling, ularni taklif etsak. Men o'zim tatarkaman. 40 yildan oshiqcha O'zbekistonda yashayapmiz. Xo'jayinim o'zbek. Yaxshi ko'rishib, oila qurganmiz. Xudoga shukr, mana uchta farzandimiz bor. Katta o'g'lim ham endi yaxshi ko'rib qolib taqdir ekan. Qirg'iz qizni oldik. Kelinim rosa yaxshi, Xudoga shukr. Rosa chaqqan. Erkinoy Abjamilova faqatgina qaynonasining emas, bugun endi xonobodliklarning ham maqtoviga sazovor. Bir yil avval turmush o'rtog'i bilan turizmga oid loyihaga qo'l urgan edi. Erkinoy qizimizni murojaatlarida kelib chiqib, biz Erkinoyga shu siz ko'rib turgan Xontog' adirligining tepa qismida shu o'zbek-qirg'iz do'stlik o'tovini shakllantirish to'g'risida bir ijobiy fikrlarni qo'llab-quvvatlab infratuzilmani tashkil etdik. Boshida ko'pchilik qarovsiz qolgan adirlik ustida dam olish maskanining qad rostlashiga ishonch bildirmadi. Biroq aniq reja asosidagi sa'y-harakatlar va tegishli ko'mak o'z natijasini berdi. Ertalabdan tongdan mehmonlar keladi, kechki paytgacha odamlar bo'ladi. Yaxshi mehmonlar ko'p. Muhtaram prezidentimiz bizga Xonobod hududining ochilish nimasida qo'ygan vazifalari shu ikki xalq orasidagi do'stlikni rivojlantirish. O'zbek-qirg'iz do'stligini rivojlantirishda shu o'tov ham juda bir katta ahamiyat kasb qiladi. Mazkur maskanning ajralib turuvchi yana bir jihati shundaki, qarshingizda ikki yurtning betakror manzarasi gavdalanadi. Bu yer 850 metr balandlik. Bu yerda Qirg'iziston uylarimiz ko'rinib turadi, qarindoshlarim ko'rib turishadi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Bayram muborak bo'lsa, marhamat. Mehmonlar bilan charchamayapsizmi? Yo'q, charchamayapman. Ishim yaxshi, o'zimga yoqadi. Ulg'iyapman, charchamayapman. Shaharda go'zallik saloningiz bor? O'zimiz Xonobodimizda go'zallik salonim bor. Salonda ham ishlayman, adrimda ham ishlayman. Qay birga endi ko'proq vaqt ajratyapsiz? Ko'proq shu nima adrimda bo'layapman, shu o'tog'larimda. Endi go'zallik salonidagi ish bu boshqa ish. Mana hozir yo'lga qo'yayotgan ishingiz u biroz boshqacharoq. Qiyin bo'ldi. Yordam berishyapti. Yaxshi bo'lyapti ishim. Mehmonlarimiz ko'p, hammaga yoqyapti. Ishlarim yaxshi. Yana bir narsani shu o'rinda aytib o'tish kerak. O'zbekistonimizdagi hamma millatlar bir xil huquqqa egaligi, o'zini urf-odatini yanada kam qilmasdan, yana ham bir-biriga bu millatlarning birligini yana ham haliga yaqin qiladi-da. Sizda o'zi hech bir shu shaharga ko'chib ketish xohish istagi bo'lganmi? Oldin bo'lgan, keyin asta-asta yoshimiz
Мен өтөвергеннен кийин билдик ки, мехнат кылсаң кайерде болсаң ам кам болмас экенсен. Кышлакларыбызда эми хамма шарайтлар бар. Ишлейман деген адамга ар кандай шарайт жаратып алышам өзүнүн колунда. Болмайды деп ташлап кетишам өзүнүн колунда. Мен мана Навоий, Самарканд, Бухараларда айланып келген болсак, кышлакларга барып, хаттоки мен Мен ham sizlar bilan birga kelib shu yerda ishlasam bo'ladimi degan gaplarni gapirardi. Juda hali yangilanib ketdi-da, shahardan ortiqcha farqi yo'q. Balki shuning uchun ham hozir suhbatimizga qo'shiladigan yana bir mehmonimiz shahardan qishloqqa borib ish boshlaganlardan so'ng shaharga yana qaytgilari kelmagan, ularning o'zlaridan eshitsak. Assalomu alaykum, xush kelibsiz. Sizni ham bayram bilan tabriklaymiz. Rahmat. Bugun endi siz qishloqni shaharga aylashtirmaysiz. Yo'q. Garchi o'zingiz shaharda tug'ilib o'sib, ta'lim olgan bo'lsangiz-da. Toshkent shahar pediatriya oliygohini 84-yil bitirdim. Ana shu bitirish jarayonida o'zim shaharda tug'ilganligim sababli men qishloqni tasavvur qilishim qiyin edi, to'g'risi. Shu institutni bitirganimdan keyin shaharda yaxshi joylarda ishlayman deb orzu qildim. Shunda kelsam viloyatimizga kadrlar yetishmasligi juda ham muammo edi. O'sha vaqtlar meni shu Xayrobod qishloq vaqtlar ambulatoriyalar bo'lar edi. Qishloq ambulatoriya poliklinikasi punktlarga ishlashga jo'natishdi. Mana hozirgi vaqtda mana shu 35 yildan buyon o'sha hozir endi qishloq oilaviy poliklinika bo'ldi. Endi shaharda agar hozirgi vaqtda ishlaysiz desa, hech qachon men rozi bo'lmas edim. Chunki lekin boshida e'tiroz bo'lgan. Boshida juda ham norozi bo'lganman, tanishlar axtarganman qandaydir shaharda qolaman deb. Lekin hozirgi hayotimdan, hozirgi ish jarayonimdan hech ham xafa emasman. Qishloq joylarda shunday bo'lar ekanki, vrach kerak bo'lib qoldi. U vrach masalan, operatsiya qilishni biladimi, yo'qmi? Yoki to'lg'oq tutgan ayolda o'sha vrach tug'dira oladimi, yo'qmi degan savol tug'ilmaydi. Vrach kerakmi? Dara o'sha qishloq vrachlik punktidan chaqiruvga talab qilishadi. Yaqinlaringiz aytishganmi, bo'ldi endi, qaytib kelishing. Masalan, farzandlarim hozir ishlamang ayajon, damingizni oling deyishadi, lekin aholim mana ishimni davom ettirishni xohlaydi. Imkoniyat darajasida, chunki mana Allohga ming qatla shukr, ana prezidentimiz tomonidan tibbiyot xodimlariga bo'lgan hurmat e'tiborlari bizni yana ham mana shu mas'uliyatli ishimizni davom ettirishga yordam beryapti desam bo'ladi. Yosh doktorlar juda ham ko'p borishyapti. Ularga ham shu imkoniyat darajasida ularga yordam beramiz, o'rgatamiz. Mana o'zi yoshlar haqida gap bordi. Farzandlaringizchi qishloqda qolishni istaydimi, xohlaydimi? Ishingizni davom ettirish niyati bormi? Bir gektar rektorman yer berganman. Ishlaydi qizlarim ham, o'g'illarim ham, atrofimga ham, masalan, 7 tasi atrofimga. Hozir shahar bilan qishloqda hech qanday tafovut orasida qolmayapti. Farzandlarim ham buni ko'ryapti. O'zlari mehnat qilib, mehnatlarining mahsulini ko'rgandan keyin menimcha shaharga ketaman demasa kerak. Darhaqiqat bugungi kunda ko'plab loyihalar amalga oshirilmoqda, xususan mana yaqinda maktabgacha ta'lim vazirligi tomonidan aynan qishloqdagi opa-singillarimizning yumushi oson bo'lishi uchun yana bir yangi loyihaga qo'l urildi. Kuni kecha qishloq joylari, tog'li tumanlar va borish qiyin bo'lgan aholi punktlari uchun mo'ljallangan mobil va modulli maktabgacha ta'lim tashkilotlarining taqdimoti bo'lib o'tdi. Unda 16 ta qayta jihozlangan avtobus, o'yin maydonchasiga ega turargohning 2 ta modeli va 2 ta modulli maktabgacha ta'lim tashkiloti namoyish etildi. Ushbu loyiha respublika bo'ylab 44 ta manzilni, jami 2000 nafar bolani qamrab oladi. Qayd etish joizki, mobil bog'chalarga qatnash bepul bo'ladi. Qishloq joylardagi xususiy bog'chalarni ko'rdim-da. Nodavlat bog'chalarni ko'rdim. Bog'chalar ochildi. Ha, bog'chalarda shunaqangi did bilan qilingan, hattoki haliga bizga kattalarga qiziq bog'chani sevish. Bolalikka qaytib qolasiz. Obod mahallaga tushdi bizani endi bola. Mana bog'cha qurilyapti hozir. Yo'llarimiz asfalt bo'ldi. Mana dasturimiz davomida faqat ish haqida gapiryapmiz. O'zingiz uchun ham vaqt ajrata olasiz. Vaqt bormi? Ajratamiz o'zimiz uchun ham. Go'zallik saloniga. Birinchi navbatdami? Birinchi navbat. Go'zallik salon, keyin boshqa ishlar. Birikta erkaklar hazillashib, voy, bu bayramlar ko'payib ketmayapti, ayollarni deb hazil qilishdi-da. Bularni mehnatini ko'rib, bularga har kuni bayram qilib bersak ham qarzimiz uzalmas ekan. Rahmat. Bugungi ayyom yana bir bor barchangizga muborak bo'lsin. Sizdagi shijoat, g'ayrat so'lmasin chiqacha. So'nmasin aslo tarbiyasi. Bilmasin ham so'lmasin. Bugungi ishtirokingiz uchun rahmat. Oqshomingiz xayrli bo'lsin.